Mana, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, протяженияmizni tortishga tayyorlandik. Chekkalarni, paketlarni urib, прямой bu obyektimiz Chuvadan. Так, bitta xona va ikkinchi xona. Romiylik. Так, uchinchi xona. Hammasi tortishga tayyor. Lyustrani tagiga yog'ini qo'yib, mashinani tortishga tayyorgarlik. Mana, fanera ham olib tashlab yuborsangiz ham bo'ladi. Bundan boshqa yangilik. Pastdan oldin fanerani olib tashlab, ustidan keyin pastdan tushib lo'y bosib bersangiz ham, mana, variant мощный bo'ladi. Типа monolitda olib ketganda. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, yana bitta patron bitdi. Mana shunday ko'rib turganingizdek, однотонный, oppoqdan глянцевый material. Так, mana ikkinchi xonamiz, katta bir zal. Bu ham глянцевый. Uchinchi xonaga kiramiz. Uchinchi xonamiz ham mana shunaqa katta глянцевый, oppoqdan. Mana shunaqa однотонный lar 500 dan boshlanadi. Material установка si mana shunaqa, потолок 500 kvadrat metr 500 dan bo'ladi. Bu obyektimiz, xudo xohlasa, Churvadan obyektga tushibdi. Заказ bo'lsa, заказ qilaverasizlar, hamisha xizmatimizda. Mana shu ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqarasizlar, murojaat qilaverasizlar.